74-nchi sonli umum ta'lim maktabi Nurobod tumanining chekka hududlaridan biri, Yakkabog' qishlog'i Polachi mahallasida joylashgan. Bugungi kunda ushbu ta'lim maskanida 177 nafar o'quvchi tahsil olmoqda. Tuman markazidan juda uzoq bo'lishiga qaramay, ta'lim muassasasida yaxshi sharoitlar mavjud. Bu yil qo'shimcha bino qurildi, isitish tizimi o'tkazildi. Bugun maktab chiroyli bo'lib qoldimi yo kecha ham chiroyli bo'ldimi? Kecha ham chiroyli. O'tgan kun uchun maktab kecha chiroyli qildimi? Qachon chiroyli qildimi? Kecha chiroyli qildim. Har kuni shunday chiroyli bo'lsa yaxshimi? Ha. Aqlli bo'ldi. Kim a'lochi? Men. Men. Hamma a'lochi. 2 ga 2 ni qo'shsak necha bo'ladi? 4. 3 ga 3 ni qo'shsak? 6. 6. Uyda svetim o'chib turadimi? Ha. Qancha o'g'il o'chadi? Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi tomonidan umum ta'lim muassasalari faoliyati samaradorligi bo'yicha o'tkazilgan reytingda mazkur ta'lim maskani past ko'rsatkichga ega maktablar qatoridan o'rin olgan. Nima uchun men bu maktabga keldim? Maktabda ahvol juda yomon, respublikada eng og'ir o'rinda turadi. Hozir maktab shakli bo'ldi, o'qish qanday sharoit bo'ladi? Bu maktabda, lekin natija nima bo'ladi? 3 gündən beri mən 3 gün aytmasdan gəlgəndə bu tozalıq yox idi. 3 gün hamma işləyən, tozalanan, doğrumu? Məktəb tozalandı 3 gün. Vilayət hakimi. Niyə mən gəlişim bir hərəkət qılar, başqa bir hərəkət qılar? Başqa vaxt da hərəkət qılar. Şunun üçün ən ağır görüş deyəndə. Neçə bələ oxuydu? 113 nəfər. 113 nəfər. 113 nəfər. Neçə oxudu uçan var bu? 20 nəfər. 20 nəfər. 8 dilin doğru gələr ikən. 8 də bolan uyigacha boribdi to'gara qilib o'lsa hammasini zo'r qilib tashlasa bo'ladiyu 8 ga 8 ni qo'shaolmaydi nechinchi sinf bolasi 8 sinfmi yo'q 4-sinf bolasi 8 ga 8 ni qo'shaolmaydi nima degan gap bu shu to'g'risida gaplashaylik nega qo'shaolmaydi sizga savol nega qo'shaolmaydi 8 ga 8 ni 1-sinf sinfdagi oylik olmagan bu maktabda o'qituvchi 2-sinf sinfda o'qitayotganda oylik olmaganmi matematika o'qituvchisi oylik olmadimi ayting davlat bermagan bo'lsa ayting davlatni aybi nimada ota onani aybi nimada nega bolaga dars bermadingiz? Viloyat hokimi Erkinjon Turdimov mazkur maktabda bo'lib, bu yerda o'quvchilar uchun yaratilgan sharoitlar bilan tanishib, o'qituvchi murabbiylar bilan suhbatda bo'ldi. Ularning murojaatlari va muammolarini tingladi. Biz bundan keyin qishloqda turamiz-da, oralik masofasi ancha masofa bor. Bunga kelishga juda ham qiynalamiz. Yo'limiz mana shuncha tuproq. Bugun maktab internet tarmog'iga ulanmagani, elektr energiyasining tez-tez uzilishi ushbu ta'lim maskanining asosiy muammolaridan biri. Erkinjon Turdimov mazkur kamchiliklar va murojaatlarni birma-bir tinglab, ularning yechimi yuzasidan tegishli tashkilot rahbarlariga zaruriy topshiriqlarni berdi. Eng muhimi, qishloqni markaz bilan bog'lovchi eng yaqin yo'l, ya'ni 14 kilometrni tashkil etadigan tuproq ko'chaga tosh to'kib tekislanadigan bo'ldi. Shuningdek, viloyat hokimi maktab atrofini obodonlashtirib, ko'kalamzorlashtirish, daraxtlar o'tkazish, tungi yoritgichlar o'rnatish va qishloqni uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlash masalasini qisqa fursatda hal qilish borasida mas'ullarga vazifalar belgilab berdi. Asosan bizlarda bo'lib o'tadigan muammolarimiz svet masalasi Katog'ron tumanidan olganligi sababli viloyat hokimimizga murojaat qildik. Bartaraf etish haqida hozir yozib olinib, o'zi telefon orqali tushuntirildi. 14 kilometr shu Nurobod tumaniga ketish yo'li shag'altosh bilan to'shalib, yaqin yo'l qilib berishdi, tushuntirdi. 35 kilometr yo'limiz asosan Katog'ron tomonidan borishga to'g'ri kelardi-da. Hozir yaqin yo'limiz 14 kilometr. 14 kilometr Nurobod tumanini Nurbuloq shaharchasiga borish yo'li, eng yaqin yo'limiz. Shuni sozlab berishi nasib bo'lsa, shu bahorda ishga tushishini tushuntirdi. Asosiy muammomiz shu. Keyin bolalarimiz shu onlayn o'qishga qiynaldi. Svet ham antenna yo'q. Yusil kompaniyasini yoki UzMobile antennasini qurib berishdi, tushuntirdi. Nasib bo'lsa, bir taraf qilib turib, shu ishga tushiramiz.
Erkinjon Turdimovning o'qituvchilar bilan bo'lib o'tgan muloqotida ularga aholi turmushini yaxshilash uchun nima qilish kerakligi, yaqin atrofdagi 3 ta qishloq aholisi uchun qanday yordam zarurligi borasida ularga savollar berdi. Viloyat hokimi bugun qishloq aholisiga kerakli sharoitlarni yaratish uchun har qanday ko'makni ko'rsatib, yordam berishga tayyor ekanligini bildirar ekan. O'qituvchilar ham barcha kuchlarini sarflab o'z ustlarida ishlashlari zarurligi, shunda maktab o'quvchilari sifatli bilim olishlari mumkinligini bildirdi. O'qituvchi bilan ta'minlash masalasi. Bir. Ikkinchidan o'qituvchilarni hammasini olish kerak deganiki, yaxshi maktablarga bir kun olib borib ko'rsatib kelish kerak, o'rganish uchun. Maktabni mana kutubxonasini mana moliyaga aytamiz, mana bir haftani ichida hamma kitobni olib kelatinlar qo'yasanmas. Menga bolalar o'qiydigan kitob kerak. 5000 ta kitob olib kelasan, kitobga to'ldirasan. Kompyuterga masalan internet qo'yish kerak. Keladidagi internetga ulanadi. Mana shu yerda internet to'laqonli ishlashi kerak. Mana Telegramim bor. Telegramda siz direktor yozib turishingiz kerak. Mana shuni men maktab 74-chi maktab direktoridan kelgandingiz. Mana shu ish yechilmadi. Yechilmasa yana yozing, ikkinchi marta yozyapman deb. Mana shu maktabni birgalashib ko'tarishimiz kerak. Bolalarga bilim berishimiz kerak. Maktabda keyin boshqa kamchiliklar nima kamchiligi bor? Mana oldini oldi sifatlashni beton qilasanlardagini bu lineyka o'tkazadigan bir chiroyli joy qurish kerak. Keyin darar yetkazasanmi joyiga? Tushundingizmi yo'qmi? Suv chiqartkazasiz. Erkinjon Turdimov 74-chi sonli umumta'lim maktabiga tashrifi doirasida Nurobod tumanidagi umumta'lim maktab direktorlari bilan ham uchrashdi. Bugungi kunda Nurobodda 76 ta maktab mavjud bo'lib, o'tgan o'quv yilida 2000 dan ortiq bitiruvchilarning atigi 224 nafari oliy o'quv yurtlariga o'qishga kirgan. So'nggi 2 yil ichida tumanning 4 ta ta'lim maskani, bu 9-chi, 37-chi, 47-chi va 71-chi maktablarning bitiruvchilari oliy ta'lim muassasalariga o'qishga umuman kirmagan. Viloyat hokimi tuman maktablaridagi bunday holat asosiy sababi nimada ekanligi bilan qiziqdi. Maktab direktorlarining so'zlariga ko'ra, buning asosiy sabablaridan biri bu kadrlar yetishmasligi ekan. Maktab o'qituvchilarining deyarli 20%da oliy ma'lumot yo'q. Bugun o'qituvchilarning o'zlari ustida ishlashlari kerakligi, bu esa ta'limda muhim jarayon hisoblanishini viloyat hokimi qayd etar ekan. Ba'zi direktorlar maktab o'quv dasturidan berilgan savollarga ham javob bera olmasligi achinarli holatdir. Demakki, o'qituvchilarning o'zi yetarli bilimga ega bo'lmasa, unda qanday ta'lim sifati haqida gapirish mumkin? Dars beradigan jarayonni to'g'rilab olishimiz kerak. Ona tili o'qituvchisi inshoni yozolmasa, ona tili o'qituvchisi Alisher Navoiyni bilmasa, ona tili o'qituvchisi ona tilini bilmasa, ya'ni ot deb nimaga aytilishini bilmasa, fe'lni bilmasa, olmoshni bilmasa, sifatni bilmasa, sonni bilmasa, unaqa ona tili o'qituvchi kerakmi bizga? Yig'ilishda qayd etilishicha, maktablarda direktorlar tomonidan ko'pincha qarindoshlarini tanishini ishga olish kabi holatlar ham kuzatilmoqda. Ularning bilimlari va kasbiy mahoratlari haqida esa hech kim o'ylab ham ko'rmaydi. Har mana shu birinchisini yig'ilishini qilamiz, 15-20 kundagi kelaman. Nima o'zgarish bo'ldi? Sektor nima ish qildi? Inspeksiya nima ish qildi? Bu malaka oshirish nima qildi? Direktor nima ish qildi? Birinchisi, o'z ustida ishlash. Ikkinchisi, maktabni sifatli pedagog kadrlar bilan ta'minlash. Uchinchisi, moddiy texnika bazasi. To'rtinchisi, o'sha yerdagi tartib-intizom. Mana shu masalalar bo'yicha ko'rsatib beradi bizga. Katta tanqidiy yig'ilish bo'ldi. Bu yig'ilishlarda endi Nurobod tumanidagi bu kamchiliklarda albatta biz aybimiz bor. O'qituvchilarni shu o'rinda aytib o'tishimiz kerak. Biz Nurobod tuman xalq ta'lim bo'limining mas'uliyatsizligi bo'lganligi uchun mana bizda juda ham katta kamchiliklar bo'ldi. Ular barchasini chora tadbir ishlab chiqib, barchasini boshqatdan ishni boshlaymiz. Shu mana shu katta yig'ilishdan o'zimiz alohida xulosa chiqaramiz, xulosa qilamiz. Tumanda kadrga bo'lgan ehtiyojimiz juda katta. Haqiqatan mana Nurobod tumanidan cho'l va tog'li hududlardan iborat bo'lgani uchun uzoq hududlarimizda hozirgi kunda ingliz tili, matematika, ximiya kabi fanlardan kadrlar yetishmaydi. Yig'ilishda bildirilishicha, tumandagi bir nechta maktab direktorlariga nisbatan intizomiy choralar ko'rildi. Qolganlarga esa ogohlantirishlar berildi. Ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasining e'lon qilingan milliy reytingida ijobiy baholarga ega eng yaxshi 20 ta maktabga Ishtixon tumanidagi 1-sonli o'rta maktab kirgan. 9-chi sinf o'quvchilarining bilim darajasi bo'yicha Paxtachi va Payariq tumanlarining 2 ta umumta'lim maktabi ham yaxshi ko'rsatkichga erishgan. Bu ishlarni viloyat hokimi yuqori baholab, ularning ishini maktablarda ommalashtirish kerak dedi. Milliy reytingda respublikada 2-chi o'rin matematika fani bo'yicha olganmiz. O'quvchilarimizni mana shu matematika fanidan
dersini nima qilganligi, puxta o'tganligi, o'quvchilarimiz yaxshi o'zlashtirganligi, mana shu natijaga erishishimizga yordam bo'ldi. Turli xil matematik to'garaklar ochilgan, o'quvchilarimiz barchasi mana shu zamon talablari asosida innovatsion g'oyalarga tayangan holatda darslar o'tib kelmoqda. Bir yuksak mukofotga erishamiz deb o'ylamagan edik. Viloyat hokimimizdan minnatdorman. Mana shu bizning maktabimiz paxtachining eng oxirida chekka hududdagi mana shu dashyari nimasidagi maktab, lekin o'sha maktabga ham prezidentimizning qadami yetgan obod mahalla dasturiga tushib yo'llarimiz asfalt qilindi. Maktabimizga ham katta sharoit nimalar qilib berilgan. Men Payar tumani 5-umumiy o'rta ta'lim direktori, shu bilan birgalikda ona tili fani o'qituvchisiman. 2019-20 o'quv yilida o'tgan yili inspektor ta'lim inspeksiyasi tomonidan olib borilgan mana shu milliy reyting bo'yicha bizning maktabimiz o'quvchilardan olingan diktantlarda ona tili fanidan 3-uchinchi o'rinni respublika bo'yicha, matematika fanidan 6-uchinchi o'rinni egallashdilar. Biz bunday yutuqlarga erishganimizdan xursandmiz. Bu biz uchun yanada chuqurroq izlanishga, yana yosh avlodni tarbiyalashda bir ilhom bag'ishlaydi bizga. Uchrashuv yakunida sog'lom raqobat muhitini yaratish, maktablarda ta'lim sifatini, o'qituvchilarning bilim darajasi va pedagogik mahoratini oshirish, ta'lim muassasalari faoliyatida ochiqlik va shaffoflikni ta'minlash bo'yicha ko'rsatmalar berildi.